Banket bo'ladi degandingiz. Banket endi bo'ladi. Banketni o'rniga to'y bo'ladi. O'tiring. Nimaga asabiylashyapsiz? Banket banket yo'q. Biz sizga sovchiga kelganmiz. Manga rost qoting, nima qizg'i chang'illama? Indamay tur, o'g'lim. Qizi bor. Shoshma. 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 Sizlar o'yin qilyapsizlarmi? O'yin qilmayapmiz. Ana. Yoqtirishga ham o'zing gaplashmaysanmi? Onangni italab. Bu 0,2 qil, 0,2. Sizlar shallaq ekansizlar, mani nimaga chaqirdinglar? 0,2 qil, o'g'lim. O'g'lim seni olaman deyapti, jon de. Qaysi artist qizda normal er bor, e? Prank bo'lyaptimi bu yoqda, tushunmadim. Prank srankingni qizim men tushunmayman. Men bir dangal Mani xotinman. nimaga yerga uryapsizlar? Hozir bu yoqda nima ketayotganini. Nima deyapti mehmonlaring? Ya, Ketyapsiz, artingman bu yoqda. to'xta, kir yuvasanmi? Yuvasan. Ya, ya, ya. Abror aka, qalisiz? Chaqir Abror akang, chaqir. Shang'illamay turing, telefondan gaplashib. Problema bo'lib qoldi. Kelib keta olasizmi? Nima menga baqiryapsan? Nima menga? Assalomu alaykum. Nimaga bunaqa qilasiz, aka opa? O'tgan safar intervyu dedingiz, rozilik berdim. Sharof akam bilan keldim, to'g'rimi? Rahmatingiz shumi menga? Ya, Nodirajon, bu san'atda endi. Bu shou, bu Nodira opa, shoshmang. Menga qaytib bu shou biznesda shunaqa bo'ladi, Nodira.